Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Hozir biz Namangan viloyati Yanqo'rg'on tumani Kalishyoq qishlog'idamiz. Bu obyektimizga muzlatgich omborxonalar qurish uchun keldik. Hisob-kitob qilgani keldik, joylarni o'lchagani. Hozir bu yerda shu koridor bo'ladi. O'ng tomonda 5 ta kamera, chap tomonda 5 ta kamera. Shu holatda bo'ladi. Bu taraf kirish-chiqish yo'lagi. Asosiy bu ham bitta 3 ta kirish-chiqish yo'lagi bo'ladi. Uch burchagiga malina qulupni aylanib uzatgani shokeviy modelning quriladi. Hozir taxminiy ko'rinishi shu holatga keladi. Bu yerda sendich malinani qoplamasini hisob-kitob qilgani keldik. Har bitta xonaga tom qismiga sendich bilan qoplanadi. Devoriga pina sepib beramiz, xudo xolisa. Hammasini razmeri bir xil. Tom qismi sendich bilan qoplanadi. Yo'llari pina sepiladi.